Tiriklikning quchog'iga tashlanamiz har kun, do'stim. Nogoh tobut yuz ko'rsatdi ro'paramda bir kun, do'stim. Qaytmoqdami yo bormoqda? Ushbu tobut xo'sh kimniki? Tayyormidi so'ng manzilga? Hozirligi badastirmi? Tobut go'rga qo'yib borar yoki yo'qlab borar kimni? O'lcham tanho, manzil yakto. Ham shohniki, ham qulniki. Otaxonmi, onaxonmi? Menla tengdoshmikan marhum? G'arib miskin bir insonmi yo amaldor odam balkim? Kim ham o'lmas, bilib bo'lmas. Yo uniki, yo buniki. Yo Allohim, Parvardigor. Ajalimni kechroq yubor, bandangman, o'tay burchimni, sendan qarzim hali bisyor. Jo'natmay tur tobutimni. Ko'z oldimda ketar tobut, ergashaman jim izidan. Barcha tashvishlarim nobud, g'oyib bo'ldi yer yuzidan. Biz o'ziga qaytguvchimiz. Tan yerniki, jon uniki. Tobut bilan ayro asli, bugunchalik yo'lim, do'stim. Foniy dunyo sinov fasli. Bir boshga bir o'lim, do'stim. Tek tur. Bir kun kelar tobut. Yo seniki, yo meniki.